Qo'lini ko'ring Bitta aka. chiqaryapti. Arziydigan narx mana shu qo'yilgan narx mana shu qo'zilar aka. O'tgan safar chiqargan narximizni 200 ming, 300 ming arzon qilib chiqarib berdi. Telefon qilgan odamni ish bitadi bugun ha. Yana o'tib beramiz u. Ozdan chiqqan pulga sotilmadan, Chorvoq bozoridan chiqdim Barakasini desa, bo'lsa bo'lsin, dehqonga bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, qo'zi olmoqchi bo'lib yurgan aka ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, akalar, qo'zini yaxshisidan, sifatlisidan akalar. Eng qizig'i, narxini ham arzon joyidan so'ragan aka ukalarimizga mana akalar, sizga tavsiyamiz akalar. Bittadan like bosib, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Yana yangi partiyalar, yana Abdullah akamizga keldi. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun xudo xolasa haftaning juma kuni, 7 avgust 2026-yil, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz akalar. Ya'ni Abdullah akamizni qo'ralariga akalar. Yana mana akalar, qo'zini zo'ri kelib qoldi akalar. Laykni bosib, akalar, videoni поддержка qilib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa 3 partiya sizga puli arzon akalar. Qo'yga nisbatan qo'yiladigan цена lar akalar, yengil-yengil qo'yiladi akalar. Qo'zini xudo xolasa yangi partiyalar keldi. O'sha suyagi buzuq, oyoq qo'li bo'ychan bo'ychan akalar, uzun uzun variantlarda. Eng qizig'i akalar, bundan keyingi urg'ochilarni ham chiqarib beramiz akalar. Siz поддержка qilib, qo'llab quvvatlab turavering, Abdullah akamiz bilan chiroyli qilib ma'lumotlarni yetkazamiz. Assalomu alaykum. Alisher aka, Assalomu alaykum, qalaysiz? Obunachilarga Qalay, yaxshimi katta aka? rahmat. Hammalarim rizo bo'lsa, bitta-bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlash, xudo xohlasa o'tgan safar chiqargan narximizni 200 ming, 300 ming arzon qilib chiqarib berdi. Xudo Bitta xohlasa. bittadan like bosib, ekran tagi yaxshi o'rnash vaqtni ko'rgan vaqtingizga achinmaydigan video bo'ladi. Xudo xohlasa. Aka, qo'ylar yaxshisi keldimi yana? Zo'rlari keldi xolos. Mana akalar, obunachilarimizga tavsiya qilyapmiz. Obunachilarimiz kelib ko'rib ham olishyapti yoki akalar, masofadan turib ham jo'natib ber deb jo'natib berishyapti akalar. Mana bu qo'zini akalar, bir qator beli uzunligiga, akalar, dumbalariga e'tibor berib qo'ying akalar. Abdullah aka, shu 6-7 oylik atrofidagi qo'zilar ha bular ham. Ha, aka, oldi 8 oylik ham bor, 7 oylik плюс минус ga beraveramiz. 7 oylik atrofi. Ha, 6 Плюс oyligini минус. chiqarib tashladik aka. Hop, buni soni nechta keldi? Soni Yangi birinchi partiyamizga. partiyamizga 60 dona. Aka, общий soni ko'p, serap 150 ta 60 ta bor. qo'chqa, qarang. Qo'y ushlasangiz ko'rinadi, bitta ikkitasini ushlab ushlab ko'rsating, ha, iloji boricha. Bo'ldi, mana bir boshda mana. Mana. Qo'y bunday ushlasangiz ko'rinadi mana aka. Jonivor bu, qarang. Jonivor. Sal Endi- charchari ham chiqib qoldi bular ancha. Qo'zida endi bu ha. Ha, qo'zi. Ha. Qo'ylar necha chiqadi? Qo'ylar Ham mayda. 75 chiqaveradi. 75 santimetr 75. Плюс минус ha. Плюс минус da beraveramiz. Aka, nechta birinchi partiyamizga? Birinchi partiyamizga 60 dona, Alisher aka. 60 dona. 60 dona. Keyingi partiyasiga qarang, urg'ochilar bor deyapsiz ha? Ha, urg'ochilar. Eng oxirgi partiyamizga puli yengildan bor Puli deyapsiz. arzonidan ham bor. Bugun xolos telefon qilgan odamni ishi bitadi. Mashalloh. Imkon Xudo xohlasa. Akalar, mana beliga, beldorligiga e'tibor bering akalar. Uzun uzun hammasini quyruqlari ochiq. Ha, zo'r aka. Aka, mana. misol uchun Sariq to'g'risini aytganda suruvlar sizdan obunachilarimiz kerak bo'lsa juda ham chiroyli muomala qilib, qo'yni yengil yengil berganingiz uchun qiziqishyapti, to'g'risi gap. Xudo xohlasa bu safar undan ham yengil qilib beramiz, Alisher aka. Ko'pchilik savdogar aka ukalar ham kelib tanlab olib ketish foydalanishyapti. O'zimizni kanalga obuna bo'lib qo'ysa, qaysinisi qancha qayerga ketdi, hammasidan bor. Tashlab tashlab turibmiz. Savdo Hop. qilyapti turgan suvda. Buni qarang, yedirib ichirib ko'rdingiz ha? Ha, yedirib Yo'tal ichirib. po'tali, kasal kusal yo'q xudo xohlasa. Vaksinalarni ham qilib qo'ydik. Xudo xohlasa charchog'i ham chiqib qoldi ancha. Mana ichida akalar, sarig'idan, qorasidan, o'sha kashtanidan, aralashidan. Endi Abdullah akaga qarang. Hop, buni оптом ga oladigan obunachilarimiz bo'lsa, bir kelishtirib narx aytamiz aka. Bo'ldi aka, оптом Ha, olgan odamda xudo xohlasa yutadi, оптом olgan. Оптом arzon qilib beramiz. Qancha mana shu 60 tasini bir joyga? 60 tasini bir joyga tortib 4,5 milliondan qilib beramiz obunachilarga. 4,5 million endi 4,5 o'tib beramizda Abdullah aka. Bo'ldi, O'zingiz kelib aytdingiz mana 200 ming, 300 ming arzon qo'yib beraman o'zim qo'ygan narxdan dedingiz, to'g'rimi? Bo'ldi, gap so'zi aka, bunday qilamiz. Oldi qochqim. 4 million 300 dan bersin, mayda chuda qilmaydi. 4 million 300 ming so'mdan. 4 million 300 ming so'mdan olsin. Xalq Aka. maza qilsin, dehqon ham bir maza qilsin. Xudo xohlasa aka, 4 million 300 ming so'mdan. Agar qarang, yana telefon qiladigan bo'lishsa agar, yana o'tamiz aka. Yana o'tamiz aka, hech kim aytganiga sotmagan. Qancha Abdullah aka, qancha o'tib beramiz? Chiroyli. Реальный. Real. To'g'risi gap, qo'ylarni ham to'g'risi ikki kishini ahmoq qiladi bu qo'ylar. Soni ko'p-da. Bo'ldi. Qisqaroq ma'lumot beraylik. Bo'ldi, mana bunda, mana Qarang. mana shuni ham xohlagan, mana bunda qo'zilarni qarang, pishakkadan beradi qilar chiqqan. Suyak yaxshi ekanda, oyoq qo'l uzun ekan qo'zilarda. Olsin 4 million 200 dan obunachilar. 4 million 200 ming so'mdan? 4 million 200 mingdan оптом ga. Ogoh odam akalar, xudo xohlasa maza qilsin akalar. 4 million 200 ming so'mdan. Qarang. Tavsiya qilaman akalar, aloqaga chiqaverasizlar, pastda raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Endi Abdullah aka, buni o'rtasidan bo'lib olishsin aka, ha? Shu narsa ketaveradi aka, obunachilar. O'rtadan shunday bo'lib olishsa. O'rtasidan bo'lib olsa ketaveradi. Ketaveradi. Akalar. Qo'zilar Tanlab ko'ring. olishga lekin oyoq tortimda qilib olishga 100 ming, 200 ming плюс i bor. Mana akalar. O'zbekiston Boshqa akalarimiz yetkazib berishadi. Shopirlar tayyor turibdi. Start. Bo'ylari 75 atrofida chiqaveradi, xudo xohlasa. 80 ham chiqaveradi, 75 ga olishaveradi aka. Ishqibozi bo'lsa, xudo xohlasa akalar, 75 sm, 6 oylik, 7 oylik atrofidagi qo'zi. Aka, оптом ga bo'ladigan bo'lsa 4 200 000 so'mdan akalar. Xudo xohlasa telefon qilgan odamda ish bitadi bugun, ha? Yana o'tib beramiz, u ozdan chiqqan pulga sotilmaydi. Yana o'tiladi. Yana telefon qilsa yana o'tamiz. Alloh. Lekin u iliklarga ham O'tib e'tibor bo'lsa. berib qo'ying aka qo'zini. Iligi ham to'la ekan lekin. Hop, sariqlarni ajratib olaman deydigan bo'lsangiz, akalar, sariqlarni ham ajratib olavering. Yoki qorasidan menga 5 ta video съёмка qilib tashlab ber yoki 10 ta video съёмка qilib tashlab ber degan bo'lsangiz, akalar, 5 ta 10 ta ham sotiladi. Tanlab olishga qanchadaman? Реально Alisher aka, 100 ming, 200 ming плюс bor. 4,5 million emas, 4 400 dan xalq maza qilsin, tanlab olsin. Xohlaganlarni. Yoqqanini Lekin tanlab 100 ming so'm agar ko'proq olishadigan bo'lsa, 100 mingdan tashlab beraverasiz. Ko'proq bo'lsa 100 ming разница si bilan. Soniga qarab o'zgaraveradi. Ishqibozlar bo'lsa akalar, xullas, Mirosay Madora. Telefon qilgan odam aka Kelishamiz, aka. inshaalloh qo'yli bo'ladi. Qarang. Mana. Oyoq qo'lini ko'ring. Deganlar mana. Hop, bo'yinlarini ko'ring qo'zini. Qarang. Zotga ham aytaveradi. Oq tumshuqlarni mana. Hammasini bo'yicha ekan bular. Bo'yicha hammasi. Endi telefonda aka, to'g'risi gap, kichkina qo'zi ham bir xil ko'rinib qolishi mumkin-da. Shunaqa, shunaqa. To'g'risi gap. Kichkinasi ham bor. o'lchab chiqarib beramiz, shunday chiqaveradi. O'lchab ber deydigan bo'lsa, bo'yidan o'lchab berasiz. Ha, o'lchab tashlab beramiz. Telefon qilsin. Alloh. Akalar, ko'rib oling, yaxshilab ko'rib oling. Qo'zini xudo xohlasa Aka, puli mana buni yengilrog'idan tashlab qo'ysangiz, maqtashmasmi, bundan buni buyog'iga aka orasidan semiraveradi. tortib qolib sotilgan yomon. Oyoq Qarang. qo'lini ko'ring aka. Bitta chiqaryapti. Arziydigan narx mana shu qo'yilgan narx mana shu qo'zilarga aka. Arziy, Hammasini zo'r. ushlasangiz ko'rinaveradi. Arzimasa aka, bunda haftasiga 300 ta, 400 ta qo'y sotilmaydi. Bor gapda. Sotsangiz 50 ta qo'y sotasiz. To'ppa to'g'ri aka. Xudo xohlasa oyoq qo'li zo'r ekanda qo'zilarda aka. Tavsiya qilaman, aloqaga chiqaverasizlar, pastda raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Keyingi partiyamizga sovliqlar, ha? Sovliq qo'shqar aralash bor. Keyingi partiyasi sovlig'i bor. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz akalar. Hurmatli tomoshabinlar, mana keyingi partiyalarimizga akalar yana ham pul arzonroqdan 4 millionni pastda so'ragan aka ukalarimizga. Mana shu aka ko'k краска si borlari akalar sovliq. Qolganlari aka qo'chqor. Mana shu краска si yo'qlari qo'chqor. Jami soni nechta buni? Jam soni 20 ta, Alisher aka, 20 bular. bosh. 20 bosh. 10 ta qo'chqor, 10 ta sovliq. 10 ta qo'chqor, 10 ta sovliqmi? Ha, 10 ta qo'chqor, 10 ta sovliq. Agar ajratib olsa ham ketaveradimi? Ha, ajratib olsa ham ketaveradi, оптом narsa. Qo'chqori ham, sovlig'i ham. Lekin juda xo'ra ekanda qo'ylar, ha? Qo'ylar haqiqiy Endi aka zo'ri. qarang. Puli ham вообще arziydi. Qancha arzon qo'ysak, shuncha yaxshi aka. Shunaqa. O'zingizga ham, misol uchun, obunachilarimizga ham yaxshi. Bundan keyin yana ham pul arzoni bor deyapsiz, a? Bundan keyingi bundan ham arzoni bor aka. Gap yo'q. Sifati yaxshi ekan lekin. Necha oylik atrofida bu? Bular 5-6 oylikka beradi. Mana 5 sovuqlar oylikka o'zi bu savdo tomonga qilib asosan turadi. o'tdi akalar. Mana. Краска chi archib qo'ydik alohida, hali sovliq olaman deganlar. Ikkita, to'rtta, beshtasi turibdi. Xo'p, endi aka oldini qarang. Оптом ga bir joyga bir kelishtirib aytasiz buni ham, ha? Оптом ga aka 4 millionni pastida dedik-ku. Ha. Endi 100 ming tushsa yarashmaydi. 38 dan bersa 200 200 dan tushib beramiz. Mayda shuda. 3 800 000 so'mdan hadang, yaxshi narx. Lekin hadang, buni qancha arzon qo'ysak, shuncha o'zingizga ham yaxshi-da. Shunaqa. Sotganimiz sari ko'payib kelyapti-da. Qancha sal Aylantirishib kelishtirib bo'ldi. gapiring aka. Qarang. Gap so'zi mayda shu 4 million dedik, yo'q dedi, 38 37 dan berishsin bir bo'lsa Men bo'lsin qarang. xalqqa bo'lsin. Obunachilarimizga shu 36 dan berib yuboring. 36. Yengil bo'ladi hamma lekin. Bo'ldi, hammani bitta oldim desa 36 dan Shavroq bozordan chiqdim Barakasini desa. Bo'lsa bo'lsin, dehqonga bo'lsin. Mana aka, Dehqon 3 ham million maza qilsin. 600 ming so'mdan akalar, haqiqatdan lekin yengil bo'ldi aka mana shular narxi. 3 Mana million oling 600 endi dan aka. olib qo'chqorini terib aka. Sezondagi Shunday narx bo'lib hammasini. ketdi lekin. Sovliqlari-chi? 10 ta qo'chqorni 10 ta sovliq bir kishini bo'lib olsa ham ketaveradi aka. Оптом narxda ketaveradi, ha? Оптом narxda ketaveradi. Mana Tanlab aka, olishlik ishqibozi bo'lsa плюс minusi bor. Aloqaga chiqasizlar akalar, pastda raqamlarni qo'yib qo'yamiz. 20 ta soni 3 600 ming so'mdan ketdi aka. Layklarni bosib, akalar, поддержка qilib turasizlar. Keyingi partiyamizga bundan ham pul arzonlari bor deyaptilar. Akalar, videoda oxirigacha e'tibor bilan ko'ring lekin. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu oxirgi partiyamizga akalar yana ham puli arzonroq variantlaridan aka. Bu ham qo'chqor sovliq aralash, ha? Bu ham 15 ta qo'chqor, 15 ta sovliq Alisher Bu ham aka. 15 ta qo'chqor, 15 ta sovliq. Narigi 10 ta qo'chqor, 10 ta sovliq bo'ladi akalar. Endi buni ham xudo xolasa narxini yengil-yengil qo'yiladi akalar. Lekin sog'lomligi zo'r aka. Sog'lomligi zo'r vahim aka, sog'lom bo'lmasa mana shunchalik dumba solmaydi. Qarang, badan qarang. Bitta ikkita og'riq bor, pul bosh o'ziga Endi yarasha. to'g'risi gap, obunachilarimiz menimcha shu rosa boqa qo'yib yuborib, aylantirib boqishadigan bo'lsa, rosa o'sirman paytda bu hozir, ha. Zo'r paytda, haqiqiy dehqonni kuni bo'ladi bugun xudo xohlasa. Xo'p, buni Og'ayni 30 ta jami soni, ha? Jami soni 30 dona. 30 bosh akalar, qo'chqor sovliq aralash yarim-yarimdan. Ha, 15 ta qo'chqor, 15 ta sovliq, yeb ichar salomatligi garantiyasi beriladi akalar buni. Xudo xohlasa оптом ga oladigan odam bo'lsa, Abdulla aka, qancha Olib beramiz qo'ysin aka. narxini? Kelishtirib 36 aytavering. qo'ydik-ku. 35 qilib beramiz buni Alisher aka. 100 ming разница si bormi? 100 ming разница qilib beramiz. Yo'q, 100 mingga endi men qarang. 100 ming emas, chiroyli o'tib berasiz-da. Yuzi yaxshi o'zi, handi. Ha. Shuni ham qimmat deganlarga 34 dan qilib beramiz. 200 ming разница. 3 million 400 ming so'mdan. 3 million 400 dan qarang. 5 ta 10 ta tanlagan ham tanlab olaversin. Gap yo'q akalar, mana 3 Xohlasin million qo'chqor, xohlasin sog'liq. 400 ming so'mdan ketdi akalar. Eng qizig'i tanlab ham oling aka. Xohlasa bunaqa imkoniyatlar aka har doim ham bo'lavermaydi aka mana. Tavsiya qilaman, oling endi aka. Xohlasa olib turib chiroyli qilish o't o'landa hozir bundan buyog'iga aka yem bermasdan o'tni o'zi bilan aka taqsangiz bo'ladi bu Mana shular qo'zilarni. handi narigi partiyaga qo'shsa bo'laveradi. Mana qarang. Shu Yashang, zo'r partiyani ekan ichida lekin olishsin akalar. mana. Bu so'nggi partiyamiz Abdullah So'nggi aka. partiyamiz. Telefonga aloqaga chiqarsa 3 million 400 ming so'mdan akalar. Ketdi, yakka olsangiz ham ketaveradi akalar. Ishqibozi bo'lsa tavsiya qilamiz, aloqaga chiqaverasiz akalar. Kimdir bitta qo'chqor, bitta sovliq, kimdir ikkita qo'chqor, ikkita sovliq olar. Xullas aka, ro'zg'orbob, arzon, qulay variant akalar. Hamyonbop buni olaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, tavsiya qilamiz. Alisher aka, pensioner hoji bu hojijonalar telefon qilsa 10 millionga uchtalik ham bor ichida. 10 millionga uchta qilib ber deysiz, uchta qilib Bo'ldi. terib beramiz. Yasha. Maydarog'ida. Xo'p, manzilimiz akalar Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i akalar. Hop, mana shu yo'lni bo'yida akalar kelaverasizlar. Guldiruvdi yo'l akalar. Mana shunda kelganingizdagi mana shu yerda qo'yib berma akalar. Bu yog'i akalar Tepaqo'rg'onda markazga chiqib borasiz. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkamizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.